Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchi. Bugungi she'rimiz jamiyatimizda aksariyat ayollarni muammosi bo'lgan mavzuga bag'ishlangan. She'rimizni nomi "Agar sevmasa yoring". Agar sevmasa yoring, yig'laysan shom saharlar, yetmas hech unga zoring, butun umring zaharlar. Hurmat qilmas eringning yaqinlari betida, senga bir joy topilmas mashinasin chetida. Tegar ilingan odam boshqaga bor bisotlar, hatto kiyinganingu yegan noning hisoblar. Qara, kim qadring bilar, o'ylaydi seni ozroq. Sevib yasha o'z o'zing, bo'lginda biroz bezroq. O'ksimagin, ey ayol, achinma bu er uchun, seni onang qiynalib tuqqanmidi yer uchun? Dunyoga keldingmi, bil, hayot qisqa, lazzat ol. Shukur qilsang o'ziga, totarsan ham asal bol. Birov qizg'ongan baxtni ber qo'shqo'llab o'zingga, har kunda bir turlangin, oro qil yuz ko'zingga. Yayra, yasha, unib o's, qalbingni och dunyoga, barcha tashvish g'amlarni otgin oqar daryoga. Tashlagin o'z holiga, o'zib bir bir qadamlar, mayli, bilgan ishlarin qilib yursin odamlar.